Ot bilan safarimizni bugun ikkinchi kun, do'stlar. Hozir qizlar bilan o'sha bitta telefonda aniqlaymiz, yutib olasizlar. Xullas, dom-domniki o'ynanglar, sizlar 3 kishi, sizlar 3 kishi. Давай, sizlar o'ynanglar birinchi. Dom, dom, oh, وفي قلبي دي ساكنة. Bitta, bittasi. Endi sizlar 3 kishi. كل طريق وحكاية بلاقيه هنا كل ما O'ynanglar. ببص في يوم في مراية. Ikkalasi. Давай. Sizlar. Oh! Tanlang mana shuncha telefon. Qaysini tanlaysiz? Bitta Samsung bor, Ajib bor, yana mana shular. Do'stlar, obuna bo'lib kuzatib turinglar sayohatimizni bugun. Oldingiz bo'ldi sizga endi. Bo'ldi. Obuna bo'lib qo'yinglar, hali telefon ko'p yo'lda tarqatib ketamiz. Hozir Namangandan Andijonga yo'l olamiz otda. Давай, do'stlar, kuzatib turinglar. Hali mana shuncha telefon bir qop yo'lda tarqatib ketamiz. Давай, do'stlar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ha, faqat obuna bo'lganlarga, do'stlar.